O. Mehri daryo chochim. Voy, asalim ey. Voy. iPhone olmagani. iPhone tushib yotibdi-da. $2 o'tkazib ber, baribir tashlab yuboribdi shundoq tagga. Ha, o'tkazib beraman, gaplashib oling. Pastsan sen. Qishda qor so'rasa bermaysan, $2 o'tkazib berasanmi sen? Voy, qisqoni, qisqoni, hop, o'tkazib beraman. Urib tashlayman hozir boshingga. Voy, boshimdan urib. Joduyni urib tashlayman, jodu. Siz chaqirayotgan abonent boshqa Amali. Qo'ng'iroq sizning hisobingizdan. Yedirdi. Bu sharmanda, sharmisoq. Hozir shutiga o'tkazib berdim bo'lmasa. Past ekanman deydi, bori. Madi o'tmadimi? O'tdi-ku. O'tmadi hali. Madi bundan yorug'lik yo'q, menga qaragin. O'sha qarzga kirib ketgan bo'lsa telefonni mandan emas qo'yib, tillaki. Qarzga kirmagan. Madi? Madi. Ho. Chochi bilan tengmisan? Ha? Chochini. Lekin go'dasi mendan katta. Buqami? Buqa. Toni-ku bu. Madi semizmisan? Qara ustingdan kulyapsan. Madi? Mohi? Ota, ustingdan kuldimmi? Tashlab bo'lib qoldi. Voy, voy, yomon xiyat qildi bu qiz. Senga aytdi pashama. Hozir yediraman, jim bo'lib turing, hozir yediraman. Hozir menga qo'ydiganimda ketmayapti. O'zlaringiz qarab turing, jim bo'lib turing. Hozir siz borligingizni bilmaysiz, hozirmi? Bo'ldi. Qarab turing. Madi? Ha, tilan oldida o'zingdan ketosdan. Men unaqa odatim yo'q, bolalarni oldida achib ko'rishlaydigan. Ne menga dindan qo'y deding, nima deding? Pashon bo'lib qolgan deding-a? Mohi, jonga tegib ketdi, hammani oldida ustimdan kulaverasan, indamayman-ku. Qachon ustingdan kuldim? Voy, yuba, qachon ustingdan kuldim? Ikkala turib hozir ustimdan kulaverasan, bilib turibsan, hozir nervniy bo'lib turganimni. Masalan, ot masalan semiz dedimmi? Yuba, oldin hech kim gapi, poni nimaligini bilasanmi? Otni bolasi u. Hop, otni bolasi. Men nima qilaman otni bolasi bo'lib? Menga otni bolasi emas-da, qizi ot deyiladi. Tushunsanmi, sen ot emassan, sen ponisan, ota, poni. Poni ham emasman. Men oddiy madiyman hozir. Bo'ldi, dindan bo'lib qolgin, menga qara, bo'pti, to'xta, bo'pti, hop. Dindan bo'lib qolgin dedingmi, ota? A? Qo'ydi. Madi. Niba qo'yib qo'ydi, to'xtang. Jahlim chiqaryapti bu iflosni. Ustingdan yomon qotib tashladi, lekin boru chidamasdim, boru. A? Ustingdan yomon izdivatcha qildi, boru sharmanda. Manimi? Duxin sindimi mana shu bitta Madiga tavba. Chochiliging qattiq. Voy, hozir eshittiring, hozir. Ha, jinnero. Yomon urushtirib qo'yaman hozir bilan. Aytorda. Hozir tur. O'zimni psix bo'lib turman hozir. Bo'ldi, короче, men dinaxi bo'lib qolaman. Sen menga telefon qilmang. O'qishga ham oldimga kelmang, tushundingmi? Bo'ldi, hozir 2-5 aytdim, baribir bo'lamiz. Bo'ldi, urushmaymiz, sana hozir yaqinda men senga dinaxoy deb 10 marta aytsam, ketmading, qurimading naxoyga. Endi bu senga dinaxoy bo'ldi, rasha to'y, tushundingmi? Bo'shchi menga telefon qilma, xo'pmi? Sen ham boy anuni oldida menga nima deding? U yo'q edi, birinchi boshpanaga o'tib ketgan edi, keyin keldi. Hop, to'xta, sen menga nima deding? Sen menga dinaxoy bo'lib qolgan, tushundingmi? Yo'q, yo'q. O'zing nima deding? O'zing jahl qilib, o'zim yaxshi o'rtog'imsan, qo'yishtirim dedimda, eshittirdim. Nechta kim oldida so'k sen ham nima desang ham, hop, hazil deb Mayli, o'zing so'kmaysan, mayli, bo'pti. So'kaman, so'kaman, Tamam, so'kishimni ko'tara olmasang, bo'ldi, bo'ldi. Иди нахуй bo'lib qolsan ham bo'ldi. Иди нахуй. Bo'ldi. Bo'pti, mayli. Tillaxon. Yomon urishdi-da lekin. Vahiy deb qoldim. Atak qoyil qoldim, san takoy buqqacha ekansan lekin, ani poni moni emas lekin. Biram yaxshisanki deb qo'y endi. Bari tirshak. O'rtog'ing bilan ham urishsanmi, dovdir, arzimagan narsaga. Voy, o'lik-ku. Lekin bushavatcha qilsam do'qqisinib qulligimni qilib xizmatimni qiladi deb o'ylading-da. Voy. Ha. Oyog'im qichishdi. Oy, oyog'ing bormi? Oyog'ing bormi? Chochi? Ha. Edennaydan quymaysanmi? Iflos. Ichamiz. Qattasiz? Ha? Qattasiz? Do'konda. Yaxshi keling. Qachon endi? Tog'ga chiqib ketamiz, chiqasanmi? Bugun men ham chiqmoqchi edim, yigitim bilan chiqmayman. Urushdimi? Bugun emas. Anaqa. Sen, men, Bilol kelgan, ana Sarvar degan bola bor-ku gruppadagi. Men ular bilan chiqmayman, men bolalar bilan chiqishga qo'rqaman. Qo'rqasanmi? Bo'pti. Seni qopga solamiz jodu qilib. Iflos. Boshingni ochib qo'yamiz, boshingni. Nur tegtiramiz. Bir olib kulyapman. Turshak. Iflos. Beta'ssuq olsan. Lekin chochi? Ha. Men gaplashganlaringni Telegramga yozib oldim boya. Qaysi? Gruppaga tashlayman, o'rtog'im bilan urushganing. Ha, tashlab oling, bemalol. Senga farqi yo'q-ku. Kuting. Voy, so'kmayman. Nima tashlaysiz gruppaga? Absayt qilib. Iflos. Nima qilibdi? Hamma narsa kutib bo'ladi, hamma narsa kutsa bo'ladi deydi. Hamma narsa kutib bo'lmaydi. Shundan mani tarqalyapti rasmlaring. Qattiq tarqalyapti rasmlaring. Gruppalarga tashlayverasan rasmlaring jinni. To'xting, madiy qilyapti, to'xting, yaxshi gapiraman, to'xtab. Xayrli kun. Ixlanadi. Qo'ng'iroqning 1 daqiqasini. Eslatmi? Ha, pas de, pas. Qilaymi, qilmaymi? Kimga? Qilaymikin? Madigami? Ha. Nima qilasan unga qilib? Qildi-ku hozir. Qil endi nimadirki? Janjalskiy. Jim turing bo'lmasa. Ertaga ishkalga anaqa qilsalaring, men ham boraman syomkaga. Hop, hop. Videoga olib chiqaramiz Telegram. Ha. Mohiy konferensiyada kim bor? Konferensiyadami? Tilla? O, men borman. Nima uchun o'rtog'im bilan gaplasha oldik? Voy, men nima chiqarib yuborsan? Pirchon bitdi. Bo'ldi, jim, bo'ldi, chiqalar. Madi bo'ldi, gapiraverib chiqib. Sen gapimni aytmoqchiman. O'ta o'zim chiqarib yuboraman, to'xtab turma. Bo'pti, to'xta, chiqib ketaman. Bo'ldi, chiqdim. To'xting. Xo'sh. Bo'ldi, chiqdim, mani gapiraverdim. Madi, o'rta gapir. Madi. Madi? Yig'layapsanmi, o'rtoq? Ha. Nima yig'layapsan? Yigitimni bugun to'yi. Yigitingni bugun to'yi qaysi yigiting, o'rtoq? O'zim yaxshi ko'rgan. Endi xursand bo'lyaptim. Men qutulib yig'layaptim. Meni yo'qotib demoqchi edim. O'rtoq, o'zing o'ylab ko'ring, o'zimni qo'shnim-ku, o'zimni qo'shnim to'ring. Yaxshiyam gaplashmaganmiz telefonda, ko'z urishtirib yurardi, boshqa qilardik. Uni adasi mani olib bergisi kelmadi, chunki biz endi boymiz, u kambag'alroq, o'shaning uchun olib bergisi kelmadi mani. Qaysi? Men Erkinlik qo'shningmi, Erkinlik? Ha, shundoq yonimda turadi. Tang'illab turib bordi. Nima eshitmayapman, конечно, meni ovozini. Oy, qo'shnim-ku, nariyoq qo'shnim, past uyda man o'zim ham eshitib kelmayaptim, oxiri. Ha, shunday ko'z urishtiribsan, shu ko'z urishtirsa yaxshi ko'p qoladimi, o'rtoq gapi anaqa qilma, ajoyib toza qildim. Bizni 4 yildan beri 2 yil gaplashamiz, 2 yil gaplashamiz. 4 yildan birga yurardik, maktab o'qishga birga borib, birga kelardim. Hozir bir-biringni go'shtini yeyman turuvdilar, endi hamma narsaga tayyormisan o'rtog'ing uchun? Go'shtini, uni go'shtini yemay qo'ya qolay dedim. O'zi siqilganman degan. Mana yig'layotdi-yu. Men sen bilan urushganiga vijdoni qiynalib, shunaqa yaxshi do'st ekan deb endi xursand bo'lib turdim. Yigitim uylanib ketadi deydi. Voy, yigitim uylanib ketsa xursand bo'laman, eng yigit topaman deb birovlar yig'laydi tavba qildim. O'zing nimaga sevib qolsang boshqacha tani nima dedi? Maktablarga birga borib keladi deydimi? Voy, podvaldan yugurib chiqib turib kalla qo'yib buzib o'tib ketdi deb orani xalqqa o'xshab. Ha, voy. O'shaning uchun hech kim yaxshi ko'rib qolmaydi, hech kim yaxshi ko'rib qoladi demayman-da, qo'rqaman. Dama, makka. Basharangiz qursin sizni aka. Ya bilmabman nami. Nima qilyapti? Aslingga qaytmang, Toshkent shevasini tashlab beruvdim-ku. Tuhmatlanibmi bu? Kim? Tuhmatlanibmi? Kim? Sen. Ya. Ay. O'rtog'imni vijdoni qiynalayotgan o'ylasam, vijdoni ishdan qolibdi-yu. Vijdonni ishdan qilib shlyapa ham qo'yapti, bor o'rtog'ing. To'g'risi, sen bilan urushganiga yig'layapti deb o'ylayman men. San ham. Mana, xursand bo'lib ketdim. Menda yaxshi qiz bor ekan bu dunyoda. O'yle. Ko'rdingmi, o'sha bitta bolachali ham bo'la olmaysan, ko'rding? Qarang. Baribir ko'rdingmi, mana bu isbot-da, mana mingta qiz misol uchun dugona bo'lsin yo bo'lsin, bitta bolachali bo'la olmaydi. Baribir yig'lashini ko'rdingmi? Uvillab yig'lashini ko'rdingmi? Xong-xong qilib, dodlab, faryod urdi, baribir hech kim yordam bera olmadi. O'shaning uchun qadriga yetlaring bolalarni. Va, qo'qimli. Tirshak. Tirshak. Va, eshak. Shaptali. Voy, voy. Tillaxon. Bizni bo'lmasa bir tinsanlar ko'rding? Va, qisqoni. Qisqoni, san qisqoni. Edennaydan quygan, undan ko'ra ichamiz. Edennaydan siz qo'yasiz. Tinovkadan keyin Amina yozsami san ham? Kecha yigitim o'tgan kuni yigitim shu gap gapirayotgan edi. Qancha mana tinovkadan keyin Amina yozsam to'g'rimi o'sha nima o'zi u? Amina kislota jani. Har xil relyef beradi, semirtiradigani bor. Hamma shunaqa deyapsanmi yo'q? Ha. Bila, u ham buqa bo'lib ketgan o'ziga. Mishsalarni o'stiradi-da. Voy, yelkasi keng, mana shu qo'rqib ketdi-da. Yo'q, hamma yog'ini ko'rdingmi? Rasmini ko'rdingmi, birlashgan rasmimmi? Yo'q, ha, shu bolam. Darada. Da. Beryapsanmi endi unga? Voy, o'chiringmi? Yo'q, mehr. Qisqoni, o'zimda yo'q mehr, odamni olib turibman. Edennaydan qo'y. Hozir mehr odamni olaman. Ana yomon qilganda bor, birala qolman jalan dizayndachi. Men tushmadim o'sha dizaynni, voy. Nima deydi? Oyi qani desa, anaqa ada oyim qanila desa, onang eshanisini ko'ryapti. Eshanini nima deydi? Rangini ko'ra olmaydi-ku deydimi? Ha, yo, ona oyim qanila desa, onang eshanisini ko'ryapti deb qo'yadi. Keyinchi? Keyin tugadi yiba. Yo'q, u yog'i ham bo'ladi-ku. U yog'imi? Ha, u yog'imi? U yog'i. U yog'ini ko'rmaganman men. Yana nima deyishdi? Menga aytib bering. Qo'y. Men seni kuldirishim kerakmi? Dizaynga tush. Men senga dizayn emasman-ku. Mayli. Zapadlomi? Ha, jaliba. Telegramga kirib yozmish. Lekin Telegramga yomon tarqalib ketdi ani o'rtog'ing. Voy, jinnimisiz, ey? Серьезно? Erkak bo'ling-da. Rostdan? Ko't bo'lish kerak emas bu odam. Ko'tmanmi sanmi o'rtog'ingni o'zing pastava qilib berasan? Endi qizlar ko't bo'lish odam ko'timan man. O'le, hali ham bosilib turibdi запись lekin. O'rtog'im aytadi-da, nima bosilib turibdi? Запись? Ey. Tavba, astag'firulloh, shunaqa bolalar yomon ko'raman bor-ku. Qanaqa bolalarni? Tarqataverganlarmi? San deganlar. San deganlarni tarqatish kerak qovullarni. Voy, yuban o'chacha keyin to'xtamadik qoldi.